Salam qadrli ko'rman do'stlar. Salam hayotlik poyizga chiqqan qimmatli yo'lovchilar. Navbatda tushadiganinglar psixika bek. Har bir son programmamizdan bahar oldingiz degan gap, demak bizning ajrimiz chechak ochdi, meva berdi degan gap. Biz bugungi suhbatimizga Yarib doktorxonasining mutaxassisi Guljamila Ma'limni alohida taklif qildik. Salam Guljamila Ma'lim. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Har qitim siz bilan suhbatlashsam bak xush bo'laman. Sababi men o'zim bir yosh ona bo'lish sifatimda sizning navbatda tahlil qilayotgan masalaningiz, siz ko'proq uchrab hal qilib berayotgan masalalarning bolalar masalasi ekanligini uqaman. Shu sababdan xuddi barliq onalarga vakolatan sizdan savol so'rayotgandek bak rohat tuyg'uda siz bilan suhbatlashman. Xo'sh, biz bugun bir qiziqarli temani o'tirib qo'yib baqsaq, u bo'lsa-mu Namrat o'g'lim, boy qizim. Bu nima degan gap deganda bizning an'anaviy bola tarbiyalash qarshimizga mundaq bir narsani singdirib olgan ota-onalar bor. Ya'ni o'g'il bolani cho'qim namratroq beqish kerak. Qiz bolani boy baqmasak bo'lmaydi. Sizcha mushu qarash to'g'rimi? Navbatdagi biz yashayotgan makon zamonga mush qarshimiz mos kelyapti. Ən old bilan biz bunu hüküm qilishdan burun müş atalar nima uchun qiz bolani boy baqimiz, o'g'il bolani namrat baqimiz, nima uchun mushta qaraydi deganning keyingi sababiga qarab baqsaq bo'ldi. Masalan, o'g'illarni namrat baqsaq bo'ldi deganning sababi balkim biz ko'nglimizda bolalarni mushu baldiroq qilib mustaqil bo'lsa, jafoga chidaydigan bo'lsa, biz o'g'illarni uyning to'rki degan bo'g'ashqa mustaqil bo'la oladigan, jafoga chidaydigan, chidamcharoq bo'lsa degan mushundoq umid bilan namrat baqsaq deb o'ylayotganmizda. Endi qizlar kelgan vaqtida qizlarni bayroq baqsaq, ko'zi to'q cho'ng bo'lsa, o'ziga ishonadigan bo'ladi. Anankin har xil pullarga yoki bu moddiy narsalarga iziqtirishlar bo'lmaydi. Shundan bilan bolalar texmi mayli kendiki turmush jihati bo'lsin yoki shu xizmat jihatlarida bo'lsin, yutuqlar qozona oladi, o'ziga ishongan bo'ladi deb o'ylayotganmiz. Endi lekin shuni qarab baqadigan bo'lsak, menimcha eng oxirida bizningki atalarning eng oxirida o'ylaydiganimiz mayli qiz bo'lsin, mayli o'g'il bo'lsin, mayli qaysi millat bo'lishidan qat'iy nazar, biz eng oxirida mush farzandimizning mushuna bir har xil o'zgarayotgan, tez suratda taraqqiy qilayotgan mushtaq bir muhitga moslasha oladigan, elastiklig'i yaxshi muhitga moslasha oladigan, xalqlar bilan bir fikrlasha oladigan, sog'lom bo'lgan bir xil psixik holatdagi holatni tarbiyalab, bolalarni tarbiyalab chiqsak deganni umid qilamiz. Shu menimcha endi mayli qaysi xil beqish usul bo'lishidan qat'iy nazar, biz mush bolalarimizningki psixik sog'lomligiga, jamiyatga moslashish iqtidoriga yetildirishga, bir sog'lom bir xarakter yetildirishga kuchsaklar, menimcha tamoman jamiyatga layoqatli munavvar qilib tarbiyalay olamiz deb o'ylayman. Undaq bo'lganda biz noqul mush qarshimiz bo'yicha emas, mush qarshimizni yumshoqlashtirishimizga to'g'ri kelyapti-da. To'g'ri. Endi har qanday usulni biz aşırı qilsak, u aksiga mengib qoldi. Masalan, biz bolalarni namrat baqdiq deb turayli bo'pti. Biz shuning bilan mush bolalarniki mustaqil bo'ladigan, jafoga chidaydiganni qo'g'lashgan bo'laylik. Lekin biz tamoman bizning iqtisodiy sharoitimiz, oila iqtisodiy ahvolimiz yor bergan asosda tamamen bolalarni qanoatlantira oladigan ahvolimiz ostida, yo'q, men buni undaq oson qo'lga keltiradigan, keltirgizmayman, bu cho'qim jafo tortish kerak yoki bo'lmasa saqlash kerak uzoq mazgil deb biz bolalarningki ba'zi haqiqatan ehtiyojli bo'lgan ehtiyojlarni biz qasdan mushu nazariyamiz yoki mushu atalmish ko'z qarashimiz bilan biz keyinni kechiktirib olsak, balkim biz bolalarni texmiliqi o'zini tuvan ko'radigan muomilalik, so'g'oq muomala bo'lib qolgan boshqalarga ham ko'nglidan bir xil umidsiz, ota-onasiga nisbatan bir xil ishonch tuvanlab ketadigan mandaq bir xil holat shakllanib qolishi mumkin. Agar hamda eng yaqin bo'lgan ota-onasimi mush bola eng ehtiyojli vaqtida bolani tushunib, bolaning ba'zi ehtiyojlarini muvofiq darajada qondirib beramagan ahvol ostida menimcha bu bolaning hamda boshqa odamlar bilanmi bunda o'zaro ishonadigan hamkorlik munosabatlarini turg'iza olishi menimcha masala ko'rilishi mumkin. Hamda masalan qizlarni boy baqdiq degan bo'lsak, masalan bek aşırı qilsaqmi, nima deganni qilib berib olsak, bu yerda hamda biz pul deganga to'g'ri bir qimmat degan narsani to'g'ri bildamay, og'izdan chiqqanni qilib beryapmiz, bo'lib qolsa bolalar balkim eshib ketgan vaqtda shaxsiyatchi bo'lib qolishi mumkin, minnatdorlik tuyg'usi kamchil bo'lib qolishi mumkin. Albatta bundaq bo'lishini biz atalarimiz cho'qim buni umid qilmaymiz. Shunga menimcha mayli qaysi xil usulda baqayli, muhimi mushu bolalarningki psixik ruhiy sog'lomligiga sağlam umidvor cho'ng bo'latamdi. Bolaning qalbida kelgusiga nisbatan mayli uning boshlanish nuqtasi namaratroq yoki yezdan tuvaroq yerda boshlangan bo'lsin. Uning balkim iqtisod sababidan nurg'unlagan tarbiyalash fursatlari qatnashamaydi, undaq sharoit yo'q. Balkim
Şu aylı iqtisad yaxshi bolalar qargan vaqtda ko'p tarbiyalanish fursatlariga, nurg'un o'zini sinash fursatlariga, o'zini ifodalash fursatlariga erishamaslik mumkin, nuqtasi o'xshamasligi mumkin. Lekin o'xshamagan taqdirdami, shu o'zimizning boshlanish nuqtasida biz yanala sog'lom o'zimizning orzusi bo'yicha kelgusimizga umidvorlik bilan tirishchanlik bir pozitsiyasini tirishish kerak degan shundoq bir pozitsiyani, o'rganish kerak degan pozitsiyani bolalarimizga bildira olsak, kelgusi go'zal bo'ladi. Dünya güzel degan bu shundoq bir ufqimni bolalarning qalbiga singdira olsak, menimcha ular qaysi nuqtadan boshlanishidan qat'iy nazar ularning kelgusi cho'qim yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Yaqinda ma'lum bir tomoq yeyotgan yig'ilishimizda mundaq bir talash tortish bo'lib qoldi. Bir do'stimiz o'zining boshlang'ich maktabda o'qiyotgan o'g'liga haftada faqat 5 qo'yli pul berdigini, undan oshirib o'tmaydigini, shu 5 qo'yni cho'qim bir haftadik ehtiyojiga yetkazish kerakligini o'rgatib bo'lganligini faxrlanib so'zladi. Yana bir do'stimiz dedi, o'g'il bola emasmi, do'stlarining oldida ba'zida bo'yin qisib qolgan ahvol bo'ladi. Uningdan ko'proq sap qo'yish kerakmikin? Men shunday sap qo'yman dedi. Yana bir aylan o'zining tajribasini so'zladi. Meningcha bolalarimizga pul sap qo'yishning o'zi ularni yomon yo'lga yetakligimiz. Men bolamning ehtiyojini to'liq o'rindab beraman. U yeydigan har qanday yaxshi yemeklikni olib beraman. Lekin bolamni maktab atrofidagi axlat yemekliklar bilan uchrashtirmayman. Uningga pul bermaslik orqali uning bu ehtiyojining uyg'onishini men to'sib qoldim. Demak, mendan o'rgansanglar qanday bo'lar deb tajribasini so'zlab qoldi. Gerçi men bu yer fikr qatnashtirmagan bir ona bo'lsam-mu, lekin kayfiyatimda az-to'l davolg'ish bo'ldi. Bu zat pul berish to'g'rimi, pul bermaslik to'g'rimi? Va yoki ehtiyojini to'liq qondirib yetib, uni pulga yaqin keltirmaslik to'g'rimi deb qoldim. Endi siz bir psixik maslahatchisi bo'lish sifatingizda bu masalaga qanday qaraysiz? Biz boy deb o'tgandek, shu boy beqish, namrat beqish degan gap amaliyotda uning jinsi bu narsa emas, uning jinsi alayetlik emas, amaliyotda shu oilaning iqtisodiy ahvoli belgilayotganchu. Boy deb o'tdi, qaysi nuqtadan belgilashdan qat'iy nazar biz bolalarga shundoq bir tirishchanlik pozitsiyasini bersak, bola yaxshi taraqqiy qila oladi dedik. Shu nazariya nuqtamiz bo'yicha masala qarasak, masalan shu bolaninki bir haftalik chiqimi 5 yuan. Ama ondan sonra 5 yuan bo'ldi degan demak cho'qim buning ichida tomoq puli bu degan pullar yo'q. Undan sonra bu yerda kira puli bormi yo'q. Bular agar kira puli emas, butunlaylar butunlay o'zi xarajat qilgan ushaqchak narsalarni undan sonra shu pul bo'lsa, endi biz ota-onaga ning iqtisodiy ahvolini o'ylasak bo'ldi. Agar tamoman bu 5 yuan pul bir haftalik 5 yuan bir ayda 20 yuan pul bu ota-onaning oila iqtisodiga nisbatan hech qanday pul emas bo'lsa, menimcha bu tamoman bo'ladi deb qarayman. Endi bu yerda eng muhim narsa nima deganda, pul deganning ahamiyatini, pulning asonga kamaydiganligini, pulni qanday ishiltish to'g'risida bolalarga mushuni yetaklash kerak. Bola 5 yuanni haftada 5 yuan berdi degan gap cho'qim 5 yuanni hammani axlat yemaklik ap yevetishi natayin. Balkim u tasodifiy o'qish qurollarini ap qilish mumkin. Balkim yenida xajlamay qo'yib qo'yib, o'ziga mashaq jiddiy lozim bo'lib qolgan vaqtlarda undan ahamiyatli ishiltilishi mumkin bu bolani. Biz hozir ahvolni bilmadik shu. Ota-onalar agar bizning iqtisodiy ahvolimiz yor bersa, tamamen bo'ladi. Lekin shu tarbiyaning muhim nuqtasi pul degan ufqimni to'g'ri tushundiramiz. Pul asan kemmidi, bu pulni biz sana berdik, bu pulni manamda ishlab topdik deymiz, lekin bu yerda bolaning gunohkorlik tuyg'usini oshirib etmagan asosda pulga nisbatan to'g'ri tushunchini ham shu 5 yuan pulni qanday ishlasa bo'ladigan, qanday vaqtlarda ishlasa bo'ladi, qanchaligini saqlab qo'ysa bo'ldi, yig'ib qo'ysa bo'ldi, qanday vaqtlarda xarjsiz bo'ldi deganlar to'g'risida taklif fikrlarni berib bolalarga bir to'g'rini o'rgatsak bo'ldi deb qarayman. Endi ayam bir ota-onaning bo'yicha men qat'iy pul bermayman. Sababi axlat yemeklerden jiroq turish uchun men bu ehtiyojini yo'qotdim yoki u bu degan bo'lsa, amaliyot unda bo'lsa bu bir masala yana bir nuqtadagi masala bo'lib qoldi. Nima degan vaqtida biz bolani puldan cheklash orqali o'zi ba'zi yomon qilmish, yomon odatlardan men cheklab qoldim degan bilan menimcha bu yiroq muddatni ko'zlagan vaqtida bu yaxshi bir tarbiya usuli bo'lmaydi. Bizning atrofimiz deyog'iz bir tal axlat yemeklikdan iborat bir tallam eziqtirishlar yoki bo'lmasa bunda bo'lmaydi. Nurg'un eziqtirishlar bor. Biz bolalarimizga ma'lum bir konkret narsani cheklab turib emas, bolaga to'g'rini bildirib axlat yemeklik qandoq bo'ldi, qandoq ziyon qiladi deganga o'xshash narsalarni bolalarga tushuntirib, tamamen bolaning mush axlat yemekni elish qurbi bor turibmi, mush bola o'zini o'zi kontrol qilib yoki mushunga to'g'ri muomala qilib, o'zini mushundan cheklay olamdi yoki mush axlat yemekni to'g'ri muomala qila olamdi, qilamamdi degan mush qobiliyatni yetildirish menimcha bizning tarbiyamizning muhim nuqtasi bo'lishi mumkin. Shunga menimcha bu ota-onaning ko'z qarashida belgilik masalalar bor deb qarayman. Yaqinda yana bir ota-ona to'y etib qopdi-da.
o'zlarining nihoyatda bir mardona bola tarbiyalayotganligini boshqalarga deb beribdi. Ularning hissiyoti bo'yicha aytganda, ular o'zlarini mard, do'stlar orasida inovat, obro'yi bor, har vaqt qo'l yamchug'iga yaqin, qandaqdir bir tomoq yeganlarda bo'lsin va yoki muhim so'rovlarda bo'lsin, ularning mehmon qilib o'tishi odatdagidek ish bo'lganligi uchun do'stlarining ularga bo'lgan hurmati yuqori. Shunga bolasimi o'zini tatgan. Balasımı qandaqdır talla bazarlarga kirganda bir necha do'stlar bilan ichimlik olamdi va yoki yemaklik olamdi, pulni to'lab atganligini ko'rgan. Buning bilan demak balam meni tatgan deb o'pchi ayollar yig'ilgan yerda mardonlik bilan balasini yaxshi tarbiyalaganligini jakarladi. Meningcha bu azroq chigit chaqadigan masala bor. Bu masalani siz oydinlashtirib bersangiz, tomoshabinlar texi bakrak ta'sir qilamdi ekan deyman. Endi bir şeyda biz farzand tarbiyalashda eng old bilan mushu ota-onaningki qimmat qarashi, dunyo qarashlari to'g'ri bo'lsa, endi biz o'zimiz qandaq bo'lsak, biz o'zimizga o'xshash bolani tarbiyalay olamiz. Eng old bilan o'zimizning ko'z qarashlari to'g'ri bo'lishi kerak. Endi meningcha mushu ota-onaning anglamoqqa oylik iqtisodini yaxshi. Lekin yaxshi bo'lganlar qandaqdir mushu oylik iqtisodi yaxshiligini qandaqdir bir xil shuhrat yoki barliq hamma narsaninki eng ustun turadigan mushu pul degan narsa hammadan ustun turdi. Pul bo'lsa hamma narsa barliq keladi, paydo bo'ladi deydigan mushundaq bir ko'z qarashga yiqiroq anglandi menga. Agar mushundaq bo'lib qolgan ahvolda faraz qilgan vaqtimizda bizning bolamizmi albatta pul orqali bolalarga pul xajlab berish orqali savodoshlariga pul xajlab berish orqali birisi o'zini namoyon qilsa, yana birisi mush orqali bir do'stlar orasidagi mushtaq mehr muhabbatga erishish mundaq bir usul qilib olgan bo'lsa, meningcha buningdami belgilik masala bor, kelgusi taraqqiyotida u balkim belgilik qiyinchiliklarga, masalalarga yo'liqadi deymiz. Shunga bolalarga biz nima degan vaqtida bizning oylik iqtisodimiz yaxshi. Buni biz mada japa tortib, ajr qilib, to'xtamay o'ginib, izlanib tepatimiz. Pulni masalan, mening oylik iqtisodim yaxshi bo'lg'achqa, sen mening bolam, agar sen o'zingning qiziqishi bo'yicha yoki yana texim yaxshi yuqorilab o'qiyman desang, men cheksiz qo'llayman, chunki mening kuchim yetadigan ish bo'lsa, men sening olg'a ilgarilishing uchun arzu umidlaringni ishga oshirishing uchun men butun kuchim bilan mening shu sharoitimning doirasi ichida men seni qo'llab beraman. Lekin mavu arzimas ishlarga masalan qandaqdir bir ichimlik ichib oldigan yoki 3-4 odamga ichimlik apirib o'zimizni ko'rsatib oldigan ma'noga o'xshash arzimas ishlarga nisbatan pul xajlasang to'g'ri bo'lmaydi. Biz pulni ham tejaymiz, ham xajlash tegishli yerlarda biz cho'qim xajlaymiz, qo'llaymiz degan narsani ota-ona bolalarga bildirish kerak. Ma'lum bir boshlang'ich maktabda yaqinda bunday bir ahvol yuz beribdi. Ya'ni shu maktabda o'qiydigan ma'lum bir o'quvchi qayta savodoshlarining sumkasi qo'l tiqish va yoki savodoshlarininki muhim narsalarni sag'ay yerini ko'rib olgandan keyin o'g'irlash qilmishini qayta sodir qilibdi. Garchi o'qituvchi bir necha qitim his qilgan bo'lsa-mu, bevosita yuziga solmasdan to'g'ri usul bilan tarbiyalashim kerak deb bu bolani ayrim chaqirtib boshqalarning oldida g'ururga tegmasdan nasihat qilgan bo'lsa-mu, lekin bu ish 5-6 qitimda qayta sodir bo'libdi. Demak, o'qituvchi shuni bilan oilasidagilar bilan ko'rishibdi. Endi sizcha mushu oiladagilarning mushu bolani psixik jihatdan yetaklashga ehtiyoji bormi? Va yoki oila tarbiyasi bilan bu bolaning pulga bo'lgan qiziqishi, moddiy buyumlarga bo'lgan qiziqishini to'g'ri yo'sinda olib ketgan bo'lamdi. Bu masalani hamda biz psixikadagi masala, ham qilmishdagi masala bo'ldi. Buni shu psixikadagi masala keltirib chiqargan bo'lishi mumkin. Biz bundaq bolalar hamda qilmishida mushta masala ko'rilib qolgan vaqtida qayta paranglashsa, qayta suhbatlashsa, ya'ni bu qilmish davomlashgan ahvolda meningcha bu bolani psixik maslahatchilarga olib psixikadan maslahat olish kerak. Nima uchun bu bola bilib turib yoki xatoligini tunib turib, yana nima uchun mushu qilmishni yana takrorlaydi degandan keyinida balkim yana chunqur sabablar bo'lishi mumkin-ku. Shunga meningcha maxsus kasbiy bo'lgan psixik maslahatchilardan maslahat olib buni hal qilish texim yaxshi bo'ldi deb o'yladim. Bizning ma'lum bir tanishimizning endi yoshga cho'ngroq bo'ladi-ku, qizi o'tir maktab o'qiyotgan bosqichida boshqalarga poyitish orqali, masalan, mening kiyimlarim qimmatbaho kiyimlar, markalik kiyimlar, chunki men opam azaldan odatda kiyimlarni ip berib boqmagan. Meningmi kiyimga bo'lgan tanishim sizlardan yuqori, chunki men azaldan markalik kiyim kiyib cho'ng bo'ldim. Men odatda bahos tushirilgan yerlardan va yoki yoymalardan kiyim olib kiyib boqmagan, opam menga undaq ip bermagan deb boshqa do'stlar bilan paran qilganda mushu tuyg'usini o'rtoqlashibdi-da. Shuning bilan u boshqa do'stlarning ota-onasi bo'ldi. Ular uyga kelgandan keyin ba'zilar debdi,
men maşındaq bolsam bo'lmamdi. Men falan do'stimdek markaliq kiyimlarni kiygan bo'lsam yaxshi bo'ladi debdi. Yana ba'zi bolalar debdi, "Apa, yaymidin kiyim kiysa yaxshi bo'lmamda. Qizlar yaymidin kiyim kiysak biz do'stlarimiz orasida yuzimiz tushib ketamdi. Chunki falon savaqdishim o'zining qimmatbaho kiyim kiydiganini bizga bek deb ketdi" debdi. Demak, bu onalar o'rtasidagi bir qiziq temaga aylanibdi. Sizce bu masalaning tub negizi nerdan kelib chiqqan? Bu qizning oila iqtisodi yaxshi bo'lg'achqa, otasining sharoiti shuni yor bergachga, albatta yuqori yerlardan qimmatbaho kiyimlarni kiyib olg'achqa o'zining deganlarining belgilik asosi bor endi. Lekin bu yerda bir qilingan narsa nima deganida biz kishilik aloqa vaqtida boshqalarning hissiyotini o'ylash qo'ydigan mundaq bir yerimiz bor. Chunki bu qizning gapi xato emas, to'g'ri. Albatta qimmat narsa kelgandiki materiallari yaxshi bo'ldi, uning loyihasi yaxshi bo'ldi, albatta azam bog'liq kiyimlar bilan albatta belgilik farq bor. Uzoq mazgil shunday kiyimlarni kiyganki, albatta bu kiyimga nisbatan bu qizning belgilik o'zgacha ko'z qarashlari bo'lishi mumkin. Chunki buni menimcha muayyanlashtirgili bo'ladi. Lekin bu yerda birlik ketgan yeri boshqalarningki hissiyotiga sal qarilib qolgan yer bor endi. Shunga hamda biz mishada bolalarimizda shu namrat tarbiyalamdiq yoki boy tarbiyalamdiq deganning javobi chiqib bo'ldi. Lekin endi menimcha biz bundaq bir narsa diqqat qilgan yerlar bor. Birinchi nima deganda bolalarga qalayimqan baslashtirmaslik kerak. Biz belgilik jihatdan ma pul mening pulim sening emas. Men faqat men o'zimning tirishchanligim bilan topgan bu pul mening ajrimga kelgan. Endi men seni ota-onang bo'lg'achqa, men seni o'zimning bu sharoitim doirasida men seni tirishchanligingni davomli olg'a ilgirishingni men qo'llayman. Lekin masalan iqtisodiy tuvan bolalarni tushirishga yoki ularni zangli qilishga bo'lmaydi. Ularni senga o'xshash bir odam sen bilan barobar ularning puli yo'q bo'lishi faqatla ota-onasi yo'q bo'lib qoldi, shuni yo'q. Ota-onasi oyliqsa nachar bir oilada tug'ilib qoldi. Lekin ularni o'xshashlar ota-onasining nazarida shunday bir xil mehr muhabbatlik, a'tivorlik, nayt umoq, kelgusi istiqboli bor bo'layotgan, umid qilinayotgan, a'tivorlanayotgan bolalar. Biz seni qanday ko'rsak boshqalarning ota-onasi bu bolani shunday ko'rdi. Shunga sen o'zingdagi ba'zi ortiqchilik narsalar bilan saboqdoshlaring yoki do'stlaringni tushasang bo'lmaydi. Anadaki biz iqtisodning eng yuqori cheki bo'lmaydi. Sendimi yaxshi nurg'un odamlarga uchraysa, bu vaqtlardami o'rinsiz boshqalar bilan sen oningga qipramiding, oning qilganda qipramiding, oni appamiding deganga o'xshash mandaq qalaymiqan selishtirishlarni qilsang to'g'ri bo'lmaydi deganni eng old bilan ota-ona o'zimiz shuni qilgan asosda anadaki bolalarga tushuntirish kerak. Anadaki eng muhim narsa nima degan vaqtida pulni jihozlab berib boqimizmi yo oz xajlab boqimizmi emas. Bolaga haqiqiy ruhiy jihatdan, psixik jihatdan ko'ngil bo'lyapamdim. Bolaning haqiqiy ehtiyoji nima, nimaga ehtiyojliq degan narsaga ko'ngil bilish meningcha eng muhim bo'lishi mumkin. Uchinchi birisi, yana qayta takrorlasak, bolalarimizda tirishchan, o'rganishni yaxshi ko'radigan, o'rganadigan, kelgusiga nisbatan umidvor bo'lgan bir pozitsiyani yetildirish meningcha farzand tarbiyasida hammadan muhim bo'lishi mumkin. Ma'lum bir nayt iqtisodiy yaxshi oilaning o'g'li to'liqsiz 3-yillik chiqqan vaqtida iqtisodiy to'limi nachar yana bir do'stining uyiga tamoqqa berib qolibdi. O kuni tamoqqa go'sht selinmabdi. Odatdagidek ko'ktatlar bilan qo'rilgan nayt oddiy bir tamoq chiqibdi, lekin bu bolaning eg'iziga bu tamoq bak yiqib ketibdi. Har qitim namrat do'stiga deydiganda sening uyingda tamoq nimanda o'xshaydi degandan keyin namrat do'sti boshda buni g'ururiga olibdi. Bu men zanglik qilyapti deb to'g'ri. Bizning uyimiz namrat bo'lg'achqa tamoqqa go'sht salammidik deb bir kuni ko'ziga yosh olib qolibdi. Qandan keyin bu bola bak hayronligida men uni demoqchi emasman. Chunki men oilamda issiq bir vaqt tamoq yemagilbek uzun vaqtlar bo'lib ketdi. Dadam opam savdo tijorat bilan sirtlarda aldirash, menga ko'pincha vaqtlarda oilamizdagi xizmatkor tamoq etib berdi. Lekin uning tamoqi sening opang etgan tamoqdek yeyishlik emas ekan. Uning ustiga sen dadang bilan, opang bilan ko'ngillik o'tirib tamoq yegandan ikkimiz almashib qolsak bo'lmamdi deb o'yladim debdi. Demak, bu yerda bir o'ylasangiz, demak, boylikning o'zi baxtdan derak bermaydi. To'g'ri. Namrat beqishning o'zimi baxtsizlikdan derak bermaydi. To'g'ri. Endi shunga ota-onalarning farzandlarimizga yuzlanganda to'g'ri ideyada bo'lishi, o'zlarining qimmat qarshidagi nuqsonlarni vaqti-vaqtida tekshirib berishi zarurdek turadi. To'g'ri. Masalan, namrat bayqilgan oilalarning bolalardan yana nurg'un ortiqchiliklar bo'ldi. Masalan, kichikda o'zlari ko'ngil bilalaydigan bo'ldi. Masalan, o'zining qo'sqini o'zi mustaqillik bilan bir taraf qila oladigan bo'ldi, o'zi ko'ngil biladigan bo'ldi. Andan keyin boshqalar bilan hamkorlasha oladi. Uning moslashish iqtidori menimcha texnik yaxshi bo'ldi. Shunga
nuqul holatlar qandaq iqtisod bilan tarbiyalash emas, balalarga hamroh bo'lish, balalarning ehtiyojini tushunish, ehtiyojini qondirishga, muvaffaq qondirishga ehtiyojiga ko'ngil bo'lish meningcha muhimroq bo'lishi mumkin. Rahmat Gulcamila ma'lum. Qadrli ko'rman do'stlar, biz bugun Namrat o'g'lim, boy qizim degan temadan kirib, zodi o'g'il farzandlarni namrat beqish kerakmi, qiz farzandlarni boy ko'zi to'q beqish kerakmi degan masalalarni cho'rdab, eng oxirida ota-onalarning qimmat qarashi bilan bog'langan hayotda farzandlarimiz mayli namrat oilada cho'ng bo'lsin, mayli boy oilada cho'ng bo'lsin, eng muhimi to'g'ri qimmat qarashini tiklash kerak degan nuqtaga keldik. To'g'ri. Cho'nglarimizda o'g'ling bo'lsa namratroq beqib baq, qizing bo'lsa bayroq beqib baq degan ko'z qarash almisaqdan bor. Meningcha biz buni shaklini chiqarib etib, meg'zini qabul qilish an'anasi bo'yicha qabul qilganimiz loyiqdek turdi. Chunki er bo'g'ichi, o'g'il bo'g'ichi bir oilaning to'riga bo'lish sifatida u nurg'un jafo mushaqqatlarga tayyor turg'uchi, tayyorliqi bor bo'g'ichi bo'lish kerak. Qiz farzand bo'lsa, xamtavoq holatida boshqa bir uyga ko'chirilib, bir uy beshiga kiyilganda, qan opasining oldida, qan dadasining oldida imtihondan o'tkichi, sinalg'uchi bo'lish sifatida albatta qimmat qarshida ro'yi ochliq bo'lg'ini qaraganda, ro'yi to'qliq bo'lg'ini afzaldir. Shunga bu munosabatda biz ota-onalarning bu nuqtada nuqul holatda qilib silvilib formulalashgan bola tarbiyalash usulini qo'llanmasdan to'g'ri qimmat qarshi bilan bolalarni dunyoga to'g'ri yetaklashini için ko'nglimizdan umid qilamiz. Rahmat sizga Gulcamila ma'lum. Sizga rahmat. Kelarki programmamizda biz yanala bolalarimizni cho'rdigan holda ahamiyatli temalarni ko'pchilikning